Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bulsun. Ramazan aylarının keçesini bizlerge bedar otkazmakını sünnet kılgan Muhammed Mustafa'ga salavat ve selamlar bulsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Azizler, Allah'a hadsiz, hisobsiz hamdu sanalar, şükürler bolsun ki ushbu mübarek Ramazan ayıda koldan kelganicha ma'rifi sohbatlarını o'tkazib kelmoqdamiz ve doimiy ravishda dinimiz ma'rifati biz mu'min musulmonlarni ham bu dunyomiz uchun, ham oxiratimiz uchun va ham hayotimizning barcha sohasi uchun nihoyatda zarur ekanini ta'kidlamoqdamiz. Bugungi siz azizlar bilan bo'ladigan suhbatda sehr to'g'risida ma'rifat ma'nosida suhbat o'tkazmoqchimiz. Ma'lumki, sehr degan tushuncha dunyodagi barcha xalqlarda qadimdan bo'lib kelgan bir tushuncha. Shu bilan birga bu sehr degan narsa asosan g'aybiyotga, ko'z bilan ko'rib, qo'l bilan ushlamaydigan olamga bog'liq bo'lganligi uchun uning haqida turli bid'atlar, xurofatlar, gaplar, so'zlar, tushunchalar, qo'rqitishlar tarqab qolgan. Dunyoning xalqlarini hammasiga qarasangiz, mana shu holatni guvohi bo'lasiz. Ana o'sha sehr haqidagi tushuncha qadimda ham bo'lgan, hozirda ham bor va hammasi xalqlarni behuda avora bo'lishi, pul mol sarflashi, umrini o'tkazishi, oradagi aloqalarini buzilishi, oilalarini buzilishi kabi ko'ngil xiraliklarga sabab bo'ladigan ishlardan iborat. Alhamdulillah, Alloh o'zining oxirgi va mukammal dini İslam'da boshqa barcha muammolar qatori sehrni ham muammosini hal qilib qo'ygan. Lekin biz musulmonlar o'sha ta'limotni o'rganmasdan yana o'zimizga ortiqcha muammolarni keltirib chiqarib olganmiz. Hozirgi kunda jamiyatimizda palonchini ayoli bilan urushib qopti, sovg'a qilib qo'ygan ekan, ilmi amal qilib qo'ygan ekan, palonchini ishi yurishmay qopti, pistonchini boshi aylanib qopti kabi har kuni har xil gaplarni eshitiladi. Odamlardan qanchalari o'sha sehrchilarga yugurayotgan, dam soldirayotgan, issiq sovuq qildirayotgan, uni tugunini yechtirayotgan, tugidirayotgan qancha umr, sarf xarajat, zehn zakovat isrof ketyapti. Nimadan? Diniy ma'rifatni yo'qligidan. Xo'p, bizning dinimizda sehrga qanday qaraladi? Odatdagidek musulmon ma'rifati sohiblari har bir narsani avvalidan sekin dona-dona qilib tushuntirishadi. Sehr degani deydilar ulamolarimiz. Lug'atda til jihatidan kelib chiqishi nozik va maxfiy bo'lgan narsaga sehr deyiladi. Bir narsa yuzaga chiqdi, ta'siri o'lyapti-yu, qayerdan kelganini birov bilmaydi. Ana o'shani sehr deyiladi. Qo'porroq qilib aytsak, sehr ko'zbo'yamachilik ma'nosini ham va aldov ma'nosini ham ifoda etadi, deydi ulamolarimiz. Ana o'sha sehrga qarasak, haqiqatdan shunaqa. Ba'zi vaqtlarda ijobiy narsalarga ham sehr deydi. Birov juda gapga usta bo'lsa, gapirib hammani og'zini ochirib loy qilib qo'ysa, va sehrlab qo'ydi-ya bizni, indamay jim qoldik, deydi. Rasul akram alayhissalotu vasallamni
huzurlarına bir adam gelip şunaka zor balagatlı hutbanı aytkanlarda şunaka degenler. İnne minel bayani le sihran. Ha, sözünü bayan kılışta bir sihir vardır degenler. Hama cin bu kadar haliki adamın gafıdan. Ana o şunaka narsalarını demek logatta sihir deyiladi. Vakıylıkta sihir var mı yok mu? Bu senleme özü degen savalda bütün halklar halkı gaflarını aytışken. Bazı halklar aytadı ki sihir umuman yok. O aldamçılık adamlarını bekardan vaktini alıştıydı. Bazıları yok, ona kalmaz. Sihir bu cüda katta köç. Sihir o kuvaradı, sihirgar bu kuvaradı. Onda kuvaradı, bunda kuvaradı. Alamlı sihirgarlar başkarıp durgan o. Hem o nesil şu sihirgarını hakşıge karab buladı degen dereceye apkep koyuşadı. Adette gidek, Müslüman ulamalar, İslami marifet hemen ersege vakilikten gelip çıkıp Allah'ın talimatı asasında nazar saladı. Ve Müslüman ümmeti ittifak kılıp ayetledi ki sehir var. Lekin haligiler etkendek dünyanı egellep durgenmez. Sehir taşını tilla kıpayalmaydı. He? Bar narsanı yok kıpayalmaydı. Yok narsanı bar kıpayalmaydı. Lekin sehir arkali yaman, bedbek ruhlarını işke salıp bazı bir adamlarının hayalini farişan kılış mümkün. Ruhi tesir otkazış mümkün. Yani bazı bir yaman adamlar buladı da onlarda ruhi kuvvet küçülüğü buladı. Bazı bir adamlarının közü buladı. Adamlar ki köz salsa, nazar salı, vah o bu dese hani ki nazarı düşken adamda başı ağırıp kaladı, başka bir halatlar buladı. Hüttü çünkü o şeken tesiri var dedi ulamalarımız. Ahl-i sünne ve cema'a akidevi mezhebideki fıkhi mezheblerimizden Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi, Hanbali mezhebini barca cumhur ulamaları aytadılar ki sihir mevcut iki kısımdan ibaret. Birincisi köz boyamaga o'xshagan narsa. Bir narsalarni oldindan tayyorlab olib, odamni ko'ziga bor narsani yo'q qilib, yo'q narsani bor qilib, ustalik bilan, chaqqonlik bilan, harakatlari bilan, haligi hiyla nayranglari bilan odamlarni ko'zini bo'yaydi. Buni hozirgi kunda Fox deydi. Illusionist. O'zi oldindan tayyorlab oladi. Masalan, bir gugurt cho'pini ko'rsatib, mana, mana deb ko'rsatib turib, bunda dastro'morga o'raydi-da qisir-qisir qilib sindiradi. Sindirib turib, bunda hech qilsa, cho'p butun tushadi. Hammani og'zi ochilib qoladi. Aslida u do'machasini ustiga boshqa cho'pni qo'yib qo'ygan bo'ladi. Sindirganda o'shini sindiradi. Uni ushlab olib turib, bu yog'ini qo'ysa, hariga qo'ygan toza nima, butun nima tushsa, odamlar sinsa ham, sindiruvdi, qasiruvdi-yu, lekin sinmadi, butun tushdi deb hamma hayron qolaveradi. Fokuschilarning hamma ishlari shunga o'xshagan narsalar. Ana televizorda ko'rsatib, odamlarni qo'yib, aralab turib, keyin qo'ldan ushlasa tik kelib turib kelayotganlar hammasi shunaqa moslamalar bilan, ustalik bilan odamlarni ko'ziga ko'rsatadi. Buni demak ahamiyati yo'q narsa. Odamlarni ko'nglini aliqa tomoshaga chorlash, boshqaga qilish uchun qilinadigan narsa. Lekin ikkinchisi haligi gap. Yomon ruhlarni ishga solib, ba'zi bir demak o'sha sehrgarlar qiladigan ishlarni qilib odamlarni ruhiy tarafdan susayishiga, ba'zi bir ruhiy ma'noda o'zini noxush hissilishga, boshi og'rishi, ko'ngli siqilishi, g'ash bo'lib bir narsani qila olmay qolish holatlariga sabab bo'lishi bor deyiladi. Bu bor haqiqat bo'lgan, buni hamma tan oladi. Sehr nima bo'lganda ham eng yomon narsalardan bittasi hisoblanadi. Qur'oni Karimda ikki buyuk payg'ambarga sehr bilan to'qnashish to'g'ri kelgan va o'shining ikkisida ham sehr va sehrgarlar payg'ambarlarga qarshi shirk, kufr, isyon timsolida namoyon bo'lgan. Sulaymon alayhissalomni davrida u zot kelib odamlarga payg'ambarlik mo'jizasini ko'rsatsalar dushmanlar bu sehrgar ekan deyishgan. Buni sehrgarlar ham qiladi-da. Bu sehrgar ekan, mana ko'zimizni oldida uni qilyapti, buni qilyapti deb payg'ambarlik mo'jizasini sehrga yo'yishib, obro'sini tushirib, bu men payg'ambar deman deyotgan Sulaymon sehrgar, u payg'ambar emas, mana sehrgarlar ham shunga o'xshan ishni qilyapti deyishgan.
Şimdi Allah Teala Kur'an'da "Ve ma kefere Süleyman velakinne şeyatine keferu yuallimuna nase sihr" ayeti. Sihir yani Süleyman sihir Süleyman kafir bo'lgani yok. Yani Süleyman'ı sihirgar deyapsizlar, sihir qilsa kafir bo'lib qolardi. Süleyman kafir bo'lgani yok. Şeytanlar kafir bo'ldi. Odamlarga sihirni o'rgatyapti dedi. Ana. O'sha kufrni sihirni o'rniga Süleyman sehirgar bo'lgani yok demasdan Süleyman kafir bo'lgani yok. Şeytanlar kafir bo'ldi. Odamlarga sehirni o'rgatmoqdalar dedi Alloh taolo. Ana o'shani isbot qilish uchun ikkita farishtani tushirdi Bobilda Harut va Marutni. Sinov uchun odamlarga sehirni o'rgatinglar dedi. Xohlaganga. Bu bilan aytdi Allohki sehir o'rgansa bo'ladigan hilla. Lekin payg'ambarlikni o'rgani bo'lmaydi. Uni Alloh o'zi tanlagan bittagina odamga beradi bir davrda. Uni o'rganib, ustoz tushib, shogird tushib, o'qib, tajriba qilib, mashq qilib o'rganadigan hammasin payg'ambarlik. Payg'ambarlik Allohning buyuk ne'mati o'zi suygan bandasiga beradi. Deb haligi ikki farishta tushib o'tirib, "Kelinglar, kim sehrni o'rgansa biz o'rgatamiz" dedi. Bu o'rganadigan narsa dedi. Oson bu. Odamlarning qilib yurgan ishi. Kim kelib meni o'rganaman desa, haligi ikkovi aytardilarki, "Vama yuallimani min ahadin illa qala innama nahnu fitnatun fala takfur." Ha, sen sehir o'rganayapsanmi? O'rganmoqchimisan? Bo'lmasa bilib qo'y. Biz fitnamiz. Ikkovimiz fitnamiz. Sinov uchun keldik. Kofir bo'lma, sehir o'rgansang kofir bo'lasan dedi. Mayli o'rganaman desa o'rgatdi. Mana o'sha yerda Sulaymon alayhissalom davrida sehrni kufr deyildi, sehrgarlarni kofir deyildi, shayton deyildi. Musa alayhissalom davrida Musa alayhissalom kelib Firavunni qavmini islomga chaqirganida ular qani payg'ambarligini ko'rsat dedi, mo'jiza ko'rsatsalar buni sehrgarlar ham qiladi. Bo'pti, chaqir sehrgarlaringni. Sehrgarlarni xalqini to'plab turib o'rtaga tashab Musa alayhissalom aytdi, "Nima, sizlar oldin tashlaysizlarmi? Manmi sehrlaringizni, man mo'jizamni. Biz oldin tashlaymiz" deb qo'lidagi hassa arqonlarni sehrgarlar tashovdi, odamlarning ko'ziga ilon bo'lib yurib qoldi haligilar. Shunda Alloh taolo Musa alayhissalomga vahr qilib, "Sanam hassangni tasha" dedi. Musa alayhissalom hassalarini tashovdi, ajdar bo'lib ilonlarni yutdi. Shunda darhol sehrgarlar yugurib kelib Musa alayhissalomni oyoqlariga o'zlarini tashab, "Biz iymon keltirdik, tamam" dedi. Chunki ular sehrgarni deydi, biladi. U Musa alayhissalomniki sehrmasligini darrov hammadan birinchi bo'lib tushundi. Shuning uchun birinchi bo'lib Musa alayhissalomga sehrgarlar iymon keltirishdi. Kofir Fir'avn ularni o'ziga askar qilib olmoqchi edi. Qilib oldi ham. Lekin haligi haqiqat yuzaga chiqdi. Ana mana shu yerdan hamma yerda sehr, kufr, buzuqchilik, buni hech qanaqa yaxshiligi yo'q. Qur'ondagi boshqa oyatlarda ham shu. Sehrgar qayerda kelsa ham najot topmaydi. Qilayotgan ishi aldamchilikdan iborat. Odamlarni ko'ziga shunaqa bo'yab ko'rsatadi. Xayolida odamlarda shunday bo'ladi iboralar kelgan. Ana endi ana shunaqa holatlar bo'lgan. Shuning uchun bizi hamma ahli sunna va jamoa aqidaviy mazhabining ulamolari sehr kufrdir, sehrgar kofirdir deyiladi. Sehr qilish kufr ish, sehrgar bo'lish kofir bo'lishdir. Iymoni qolmaydi sehrgar bo'lgan odamni. Hamma shuni ittifoq qilgan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom buyuk hadislari bor. Unda aytadilar, "Ishtani bu sab'ul mubiqat." Halokatga olib boruvchi 7 gunohdan chetda bo'linglar deb turib, birinchisi shirk deb turib, ikkinchisi sehr deganlar. Undan keyin odam o'ldirishni aytganlar. Qarang, odam o'ldirishdan sehrni ustun qo'yapti. Hadis. Ana mana shunday katta gunoh ekanligi bizi dinimizda ta'kidlangan. Xo'p, shunaqa bo'lsa ham, gunoh bo'lsa ham, kufr bo'lsa ham, qandaydir bir nobakor shuni qiladi. Endi nima qilish kerak? Avvalo, bizi dinimizda o'sha sehrga uchrab qolmaslik, sehrdan ta'sirlanmaslik choralari ko'riladi. Buning uchun avvalo iymonni baquvvat qilish kerak. Allohga, qazoi qadarga,
hamma narsa Allohning o'zidan ekanligiga iymonni baquvvat qilgan odamga sehr hech qanaqa ta'sir qila olmaydi. Chunki iymoni baquvvat turibdi-da. Bu dunyoda hech bir narsa Allohning iznisiz bo'lmaydi. Allohning izi bilan bo'lgan narsa men uchun yaxshi bo'ladi deydi. Mahkam turibdi, shuning uchun mingta sehrgar atrofida aylansin, haligi odamga hech narsa bo'lmaydi. O'zi aqidasi sus. Rasvoyi raddi balo. Bid'atga xurofatga berilgan. Har bir narsadan shubhalanadi, o'zini soyasidan ham qo'rqadi. Qazoi qadar degan narsani tushunmaydi, ularga sehr rosa ta'sir qiladi. Balki sehr ta'sir qilmaydi, ular sehrni o'zlari chorlab oladi, chaqirib oladi o'ziga. Hozirgi mana shunaqa bo'lganlarni hammasi shunaqa qarasangiz, men u bo'lyapman, men bu bo'lyapman, unaqa gap yo'q. O'zar o'zingni tutgin. Desen, yo, anaqa bo'lyapti, uxlasam u bo'ladi, palonchini ko'rsam yuragim unaqa bo'lib ketadi deb o'zini o'zi ishontirib olgan. Ana unaqa narsalardan bo'lmaslik kerak. Mo'min musulmon odam aqidasini baquvvat qilish kerak, iymonini baquvvat qilish kerak. Har bir narsa Allohdangina bo'ladi. Allohdan boshqa hech kimni xohishi hukmi o'tmaydi. Men mo'minman, musulmonman, shunga mahkam turaman degan demak aqidada bo'lishi kerak. Haligi kabi xom xayollarni yig'ishtirish kerak. Sehrgarlar yomon odamlar bo'ladi, kofir deyapmiz. Lekin o'zlarini dindor qilib ko'rsatishga urinadi. Hozir shu ishlarni qilayotganingizga qaysinisiga, erkagiga ham, ayoliga borsangiz, qo'liga tasbih ushlab olgan, boshiga bir narsalarni yoqib olgan, Alloh og'zidan tushmaydi, o'zini dindor qilib ko'rsatishga urinadi. Lekin surishtirib borsangiz, na namoz o'qiydi, na roza tutadi. Ana u aldanganlar kirib, oldan chiqqandan keyin papiros chekishni boshlaydi. Mana shunaqa holatlar. Odamlar shuni farqiga borishmaydi. Shuni farqiga borishmaydi. Odam o'zini bemor sezsa, bizi dinimizda tibbiyotga murojaat qiladi. Doktorlarga, tabiblarga murojaat qiladi. Tabiblar ko'rib, tekshirib, oxiriga yetib, yo siz sog'siz. Biz hamma tarafdan tahlil qilib ko'rdik, tekshirib ko'rdik, sizda kasal yo'q desa-yu, shundan keyin ham o'zini noxush sezayotgan bo'lsa, qandaydir bir og'riq sezsa, o'zini behol sezsa, nimadir demak behudadan behudaga siqilayotgan bo'lsa, ana unda endi ta'sirlangan bo'ladi. Unda nima qiladi? Ana unda mana shu Qur'oni Karimda maxsus suralar bor, maxsus emas, ma'lum suralar bor, shularni o'qiydi. Eng asosisi Oyatul Kursiy. Surai Baqaraning oxirgi 2 oyati. Qul ya ayyuhal kafirun. Qul huvallohu ahad. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Mana shularni ixlos bilan o'qiydi, o'ziga dam soladi, aqidasini yaxshilaydi, inshaalloh yaxshi bo'lib ketadi. Mana shu tushunchalarni bilishimiz kerak. Qolgani hammasi bir pul. Mana hozir o'zlaringiz ham eshitgan bo'lsangiz kerak, odamlarni 80% shunga muftalo. Palonchi xotini issiq sovuq qildirib qo'yibdi, anaqa bo'pti ekan, mana qo'pti ekan. Pistonchi bilan pistonchini bitta ammasini qizi tugun qildirib, ostonasini tagiga ko'mib ketgan ekan, ular er xotin urushib, bir-biri bilan jig'ibiron bo'lyapti ekan. Yana mana shunaqalar tinmaydi, ya'ni ko'p. Ba'zi bir odamlar o'zini bolasidan, kelinidan shumlanib, meni shu kasal qilib qo'ydi deyib, doktorga bormay kasal o'g'li yuribdi. Ha, meni kelinim yomon ko'radi. Mastavaga bir narsani qo'shib ichirib qo'ygan. O'zi bilmaydi ichganini. Lekin shuni aytadi. Bu nima degani? Bu oilani buzish degani. Qarindoshlarning orasini buzish degani. Jamiyatni parokanda qilish degani bu. O'zidan o'zi shuni qilishadi. Shuning uchun ma'rifat bo'lsa, tushuncha bo'lsa, shu tushuncha asosida demak shuni yo'lga qo'yilsa, aqidani to'g'rilansa, mana shu narsalar hammasi barbod bo'ladi. Albatta 10-15 daqiqalik ma'ruzada buni bayon qilib oxiriga yetib bo'lmaydi. Bu yerlarda ko'rsatma beriladi. Kitoblarda yozib qo'yilgan. Kitoblarda yozib qo'yilgan, mana shu yaqinda bir katta kichkina kitobcha qilib alohida shularni bitta qilib chiqardik ham, katta kitoblardan olib. Chunki bizi
cemiyetteki halat mazur kıldı şimdi. Adamlarga şunu aitmesek bulmayaptı. Allah Subhanahu ve Teala barçamızın akidemiz musaffa buluşu, türlü bid'at hurafatlardan, bulgan bulmagan narsalardan korkadıgan buluşumuzdan özü asrasın. Saf akide asasıda Allah'a imanımız bakuvat bulup, saf salamat, tinç aman yürüyüşümüzü nasip etsin. Türlü cinkeşler mi de, sehirgerler mi de ve başka zarar kınende unsurlardan Allah Teala cemiyetimizin özü paklasın. Hemmemiz saf İslami akidede, sağlam bulgan halimizde, ibadetimizin güzel kılıp barışımızda Allah Teala'nın özü yardımcı olsun. Ve sallallahu teala ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bir rahmetke ya erhamer rahimin. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح لا Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ya Allah, ya Rabbel Alemin. Üçbu mescidde namaz okutturgan bendelerin yaxşı niyet bilen Ramazan-ı Şerif'nin evvelge küllerden başlayıp kelamin Kur'an-ı Kerim'ne teravih namazı da okup hazırki lahzelerde ahirge yetkazdılar. Parvardigara hatmi Kur'an teravihde bugünden keyin uzunni rahmetin nazil buluşu hak. Ana şu hakikatten umudvar bulup rahmetin Kur'an tüfeyli bendelerin başıge nazil bulupturgende bu bendelerin sıdkı dilden uzunden soraydigan derselerini soramakçı bulup acizane kollarını uzunge uzatıp dua kılmaktalar. Bu dualarını Allah Teala özün kabul eylegin. Hazır yine hatim bulgan Kur'an-ı Kerim'le bu kavimden, bu mescid namazkarlarından, karılarından, imamlarından Allah özün kabul eylegin. Kur'an-ı Kerim'le hatim kırgalları için vaada kırıngan acir sevaplarını köpeytirip vergin. Kur'an'ın her bir harfine verilen acir sevabını köpeytirip vergin. Barçalarımızga bu Kur'an-ı Kerim'le bu dünyada hidayet çıkırgın, ahirette şefaat çıkırgın, ahirette hemme arasatta türgen peytte Kur'an kelip bu azizlerimizin her birilerinin kollarından tutup Allah'ın aldığı şefaatçilik kılıp Rabbim bu benden beni de bedar bulgen idi, uykudan kalgen idi, ben şefaatçilik kılemen bunu günahını keçirgin deyip sorab alıp kollarından üşlep cennetke kiritişini nasip etkenin. Allah şu hatmi Kur'an, Kur'an'ın özünü şerafat eden bu azizlerimizge bu dünyayı, ahiretini, bahtini, saadetini ata kılgın. Allah kündüzleri umut bilen tutuyorken roza ibadetlerimizin hem dergahinde kabul eyleb, acir sevaplarını kubaytırıp vergin. Rozadan közlengen barca menfaatlerden, faydalardan yukarı derecede menfaatlerini faydalanışımızda uzun yardımcı bulgun. Tütken rozalarımızda kıyamet günü de bizge şefaatçi buluşunu, kolumuzdan tutup rayyan işi giden cennetke yetekleb kirişini nasip etken. Allah, bu azizlerimiz Hatm-ı Kur'an'dan keyin dua kabul buluştan umudvar bulup kömürlerine tutup gergen soruları var. Sorularını barçasını uzun kabul eylegin. Tilaydigan tilakları var, tilaklarını hammasını özün ata kılgın. Kılmaksı bulgan duaları var, dualarını özün icabet eylegin. Allah bu azizlerimizin aile azaları, balaçakaları, kavmi karındaş, yarı dost biraderleri bilen barça barçalarını saf selamet tinç aman kılgın. Türlü bela afetlerden, havfu hatarlardan özün esregin.
umurlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergan. O'zingni ibodatingda sobit qadam qilgan, siroti mustaqimda barqaror qilgan, o'zingni roziligingni topib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf bo'ladigan bandalaringdan bo'lishlarini nasib etgan. Alloh bemorlarimizni o'zing shifoi komil bilan shifolagin. Hojati borlarni hojatini ravo qilgin. Musafiri borlarni musafirini hozir aylagin. Qarzi borlarni qarzini uzishda o'zing yordamchi bo'lgin. Befarzandlarga qo'sha-qo'sha farzandlarni ato qilgin. Ilm tarafidagi yoshlarimizga ilmi ladun, ilmi robboni bergin. Imtihonlardan oson o'tib, o'qib, o'rganib, olim bo'lib, bilimdan bo'lib erga, yurtga, o'zlariga xizmat qilishlarini nasib etgin. Alloh doimo mana shunday jamoatlarda qatnashib yurishimizni, Ramazonga qayta-qayta erishishimizni o'zing ta'minotchisi bo'lgin. Parvardigor, buyuk Ramazon oyida xalqimizga shubu taroveh namozida xatmi Qur'onni uyushtirgan imom domlamiz, masjidni faollari, domlamizni noiblari, mutavallilari, masjid hay'ati a'zolari, ushbu xatmi Qur'onni o'tkazishda hissa qo'shgan barcha mo'min va mo'minatlarni Parvardigora ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergan. Doimo shunga o'xshash savobli ishlarda bosh qosh bo'lib, o'zingdan savob olib, xalqni duosini olib yurishlarini nasib etgan. Xalqimizga Qur'oni Karimni avvalidan oxirigacha harf-ma-harf tajvid bilan go'zal tarzda o'qib, tarovihda xatm qilib bergan qorilarimizni o'zing hifz-i himoyangda asragin. Bularni sog'-salomat inson qilgin. Ishlarini o'ngidan keltirgin, ravon aylagin. Parvardigora zehnlarini yana ham o'tkir qilgin, hafizalarini yana ham baquvvat qilgin. Uzoq yillar ichida erda, yurtda, xalqda, mo'min musulmonlarni ichida Qur'on nurini taratib borishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Bu aziz qorilarimizni tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Parvardigora xalqimizni ichidan, yoshlarimizdan ularga o'xshagan yana ko'p qorilarni unib o'sib chiqishlari, sifatlari, siyratlari yana ham yaxshi va go'zal bo'lishlarini o'zing nasib qilgan. Parvardigora sabr matonat bilan kechalari bedor bo'lib xatmi Qur'onda ishtirok etgan azizlarni har birlariga alohida alohida ajr savoblar bergin. Qur'on nuri bilan qalblarini, onglarini, hayotlarini nurlantirgin. Qur'onga amal qilib yashashlarini nasib etgin. Oxiratda Qur'onni shafoatiga sazovor bo'lishlarini nasib etgin. Yanagi yillarga ham sog'-salomat inson kelib, Ramazonni kunduzda ro'zalarini tutib, kechalarda xatmlarda birgalikda bo'lishimiz nasib etgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika.